Ayollar dayam urgatim, ayollar urgatam. Уж небо осенью дышало, уж реже солнышко блистало, короче, становились дни. Узбекистан урганов ходит, а, честно урганов, а уже спокойно ориентируется хлеб. А, помните? Эй, Ашань. Вкусные шоколады. Да, семечки вкусные. В Узбекистане все вкусное. Виноград едем. И кигар, но мне фрукты ем, пани. И гумано урушит, мано. Галат иркайдам. Урушит джанджал лашип. Saçların karamadı, saçların deyip tomşaklanmış. Saçların karamadı, keçirasılar var, lakin ama ben uzunma translar, geyler, komünistik suasılar orası yok, kuşu haklarım. Men ayol. Nükistan kimni tanıyorsunuz hiç kimni? Şimkent'ten privet. Privet Şimkent. Boşlandı da. Конечно. Tarihin durmin asırlar içeriden. Uzbekim. Senga tengdosh bomiru oqsoch diyonshon ot o'zbegim deb o'tirib. Mehribonim o'zbegim. Sikshaylik deydi aka, endi vandaga kirasiz. Eski xo'jayinni miyingiz bor, har doim ishlatadiganingiz. Ashini qo'lingizga sovunlaysiz. Sizga ближайшее время sekiz, mana. Beshga bir durib, bir, ikki, uch tanamda qolmadi ko'ch deb o'tiravering aka. Ну, нас ла, я змею, вот так я пиздец. Аж больше, ну, да, мать. А пиздец, то, что ты змею. Я дидрох, да? Джинки тебя плаёжа. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Termizga qachon kelasiz? Bugun kechib qoldi. Saharlab turib zapravkani to'ldirib ketamiz. Bo'l, benzinni qo'yamiz, ketamiz. Qam jasmi pa. Qam, как дела? Как ваш дела? Дела? У меня прекрасные дела. Привет из Таджикистана. Привет, привет, Таджикистан. Здравствуйте. Добрый вечер, родная. Из Атла привет. Өлдірдіз. Кімі? Мен адамды қыз. Сигарет ішкен. Мен осы шуны бажын ішер, тұрған кісі керек. Бұл пачка. Оп, тәс қырық пачка. Мен оған. Мен оған. Мен оған. Мен оған. Қачан кетасыз русқа, Худа қаласа, салам, сіңгіл жаным, ассаламу алейкум. Apa canım, yaxşı mısınız, tuzi misiniz, üdeklər yaxşı mı, qoşdum xa deyilər, mal, qoy, eşək, quda, anda, bollar, farzantlar, hamas cahidə mi, yaxşı mısınız, tuzi misiniz? Şəhsi fəsikdə ulubki vas nalitsi, kanış, gəp yox siz, gəm, privet izoşa, privet, privet, sosedni,
это Республика Киргизия. Ajoyib siz kayfiyatlar, zo'r ko'm O'zbekiston yoqdimi oxir? Конечно. А, конечно. Kindik qonim to'pilgan yurt. Конечно, yoqadi. Qanday yoqmaydi? Sevaman, muhabbatim. Muhabbatim. Mana. Какой объём эффект ресницы? Meni Instagramimda milliard odam o'tiradi. Ovozidan tanib qolishadi. Keyin hech kim bilmaydi. Jasmin nima o'tganiga tushuntirib beramiz keyin. Prosta o'tirdik. Pul berdi menga, oylik berdi, ishladim desam tushunmaydi. Shitcham. Barbaro ovozidan tanibdi. Reklama qilgan boshqa, meni oldimda o'tirgan boshqa-da. Men sizni hayotingizni o'ylayman-da. Shakkatbek. Nima pasport oldingizmi? Xudo xolasi ertaga. Ertaga yo'ingizga. O'zbekiston yigitlari topsa yurtadi seni. O'zbekiston yigitlari topsa yurtadi. Yurtadi Shahnoza. Shahnoza. Endi opajonim, klient bo'lmasa sizdan menda aybim yo'q. Men prosto O'zbekistonga yurgi dam olgani keldim. A siz klientingiz bo'lmay qo'ygan bo'lsa unga qarashab Yeni meni ilacım yok. Haligi joyda yuvib, yuvib, klitrlarda chayqab, britvalarda ishlatib, Victoria's Secret'larda surtib, dukhilarda sepib, tursingizni xato bir haftada bir marta almashtirib tursangiz, siz ham ishingiz yurishib ketadi. Mana bu manga bir vaning shu qizga kimga silab olmasam bo'lmaydi. Chiqmasa senga ola, chiqarmasam menga ola. Qonni katta boylarga bor, qang'iragan soylarga bor, soch uzun qizlarga bor, chaq. Ana endi ishingiz yurishib ketadi. Ha, deb hammani qarg'overmang. Baxtsiz bo'lsangiz menda masayib. Men baxtliman. Sizdaqa jinnik ketdi odamlarni gapiga e'tibor berib, nastreniyamni buzmayman. Nastreniyam har doim go'zallikda, mingda. Так что, kulib, kulib, sevilib yashaydi. Shunaqa gaplar. Termizga ham keling, aylanib, opa, bo'ldi gap yo'q. Bugun kechib qol, saharlab turamiz endi. Termiz tomonlarga. Kök somsalar yediniz mi sumalaklar bilan? Vay! Keçe kök somsalar. Ha, hazır. Yedin bir kasını. Rastım kök somsanı keçe kırıp hamma mına kutriyapkasını aylantırıp durarken. Tok derkansız kök somsa bunu ıssık deyin. Şimdi kırs kıldım da şıplak kılıp tıkıldım. Uyağdan çıkaman deyip koymaydı da ölgür abi bir saatten keyin.